Assalamu alaikum qarindoshlar. Men yuqorida oilamdagilarningki, shundoqli oilalik qarindoshlarimningki, ota-onamning ustidan guvohlik bermoqchi. Men Qorilning Xushnoyisidan. Ismim Arzugul Muhammad. Men yuqorida to'rt akam, shundoqli bir singlim uydagi kelinlarning ustidan guvohlik bermoqchi. Bu o'tirsidikisi dadam Muhammad turdi. Bu yil 70 yoshga kirdi. Men oildikilar bilan aloqalashmoq 3 yil bo'ldi. Hozirgacha ularning hech qanday bir aloqasini qila olmayapman. Yenidikisi oqchapondik, oqchapanlik bu mening cho'ng akam Tusun Mehmet. Buningkimi hozirgacha hech qanday aloqasi yo'q. Buning yenidikisi bu meningki ikkinchi akam Ruz Mehmet. Buning hozirgacha hech qanday aloqasi yo'q. Buningmi yoki jazo lagerdimi yoki turmit ekanligini uqmayman. Ammo ularningki lagerda yoki turmidlik ikkalik aniq, ammo qaysining birisi ekanligidan xabarim yo'q. Bu o'tirdikisi 3-chi akam Turg'un Mehmet. Buning o'xshashlar hech qanday aloqasi yo'q, izdirik yo'q. 4-chisi Dolqun Mehmet, kichik akam. Uning ham hozirgacha hech qanday izdirigi yo'q, ham aloqasi yo'q. Bu yenidiki bu mening singlim Ayshamgul Mehmet, Xushnoylik boshlang'ich maktabining o'qituvchisi. Buning shundaqla oilasidagi bilan hech qanday bir nimasi yo'q. Aloqasi yo'q hozirgacha uning hayot mamatligida hech qanday xabarim yo'q. Bu yenidikisi meningki bizning cho'ng kelinimiz Munira Ismoil. Buning shundaqla 2015 yili buni turmiga ketganlikdan xabar topgandim. Ammo hozirgacha uningki izdirigi yo'q. Bu yenidikisi Hörgül 4-chi akamning ayoli Hörgül. Buni mushundoq. Qolgan ikkisi bu Aygul Niyaz, Qorli oblastlik 5-chi boshlang'ich maktabining o'qituvchisi. Buni mushundoqla hozirgacha hayot mamatligidan hech qanday xabarim yo'q. Ikkinchi akam Ruz Mehmetning ayoli Almira Akbar. Buni mushundoqla o'xshashlam hech qanday izdirgi yo'q. Men bu oilamdagilarningki izdirgini oxirgacha qilaman, ham to'xtab qolmayman.